Charchadim, uxlayman. Undan ko'ra menga yordam berib yubor. Yanachi? Shu gaplarni tarjima qilib ber. Uf, o'qi. Kartoshka, piyoz, sabzini po'stini oling. Почистите картошку, морковь и лук. Xamirni qoring. Замесите тесто. Sabzi, piyoz, kartoshkani somoncha kesing. Нарежьте морковь, лук и картошку. Aha, yaxshilab qovuring. Хорошенько пожарьте. Xamirni yoying. Раскатайте тесто. Yarim soat pishiring. Nima qilmoqchisan? Rus qo'shnim ko'chib kelibdi. O'shanga shilpildoq olib chiquvdim. Maza qildi. Mangam o'rgating degandi, потом deb chiqib ketdim. Ishtaham ochib yubording.